Xo'p, aka, sizga tabletkami, цилиндровый mi? Uchta mashina ma'lumotini berib o'taman. Ya'ni Cobalt, Chery Arrizo va Monza avtomobil. Kameraga kirib keling. Xo'p, aka, bitta заправка da 450 500 km yuradiganmiz. Xuddi mana shunaqa 47 talik Belarus baloningizda запаска joyiga taklif qilamiz. Yo'q, menga 700 km yurish kerak degan bo'lsangiz, 65 talik balon, lentalar краска qilib, термо трубка lar bilan Belarus bilan cho't chiqib установка qilib beramiz. Kameraga kirib keling. Bu tomondagi Chery Arrizo avtomobilimizga ham xuddi shunday 65 talik bilan установка jarayoni endi boshlamoqdamiz. Kameraga kirib keling. Monza 1.3 motorni ideal qilib установка jarayoni. Ahamiyat berib qo'ying, kameraga kirib keling. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Bunga ham 65 talik термо трубка lar bilan ideal holatda установка jarayoni ketmoqda. Xo'p, oldi qismiga keladigan bo'lsak, bu avtomobilimizga eng zo'r tushadigan, kameraga kirib keling. Eng zo'r tushadigan bloklardan foydalanmoqdamiz. Ya'ni chekolmaydigan Alex bloklarida va yaqinroq kel. 0.3 скоростной bo'lgan форсунка lar va R02 chempion bo'lgan reduktorlar va xomutlarigacha original, suv serpilasiga ham российский шланг lar ishlatganmiz va hid chiqarmaslik uchun Fagmet original шланг lardan foydalandik. Agarda kimgadir shunaqa sifatli, ishonchli metan yoki propan xizmat kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilib kelishingiz mumkin. 24 ga 7.